Assalomu alaykum aziz do'stlar. MaxTuning'da navbatdagi trekkerimiz tayyor holatga keltirildi. O'rta hisobda 2000 dollar nari berisi pul sarflangan bu avtomobilga. Mana mana shu 2200 dollar ichida qilingan ishlarni ko'rsatib etib o'tamiz. Bu avtomobil yonib turishidan ma'lum bo'lib turibdi. Polni, polirovka hamda keramika qilingan. Keramika uchun Keramik Pro mahsulotlaridan foydalanilgan. Kapot qismi ko'rasizlar, yonib turibdi. Keramikadan oldin kapoti, faralari brana plyonka qilib berilgan bu avtomobilimizni. Undan polni keramika surilgan. Xo'p, keramika uchun Keramik Pro mahsulotlaridan foydalanishni aytib o'tdik. Brana plyonka uchun poliuretan 210 mikrolli eng yaxshi plyonkalarimizdan topib berganmiz. Garantiya beriladi. Rangi sarg'ayib ketmasligiga hamda keyinchalik bu narsa bo'lganda shilayotganda kilay qolib ketmasligiga. Xudo xolosa mushni plyonkalar qalingina, anchagina tosh otib kapotni chaqa-chuqa qilib tashlashidan asra beradi avtomobilimizni. Bundan tashqari qilingan ishlari bor, bir qancha ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Oldi qismi ablisovkasi almashtirilgan, nomeri pastda turadigan i Black Edition qilingan qop-qora ablisovkalarimiz o'rnatilgan, qora gliantsiya ablisovkalar. Bundan tashqari emblemasi, bu yerda o'tgan nikkel, stanoliklar hammasi qora etilgan. Avtomobilimizni polni Black Edition qilingan. Nomer pastdagi ablisovkalar taqilgan. Black Edition komplektini aytib o'tdik, yana ko'rsatib turamiz. Dugalari, oynaning chetidagi nikkellari xohishga qarab stoykasi gliantsiya qilinadi. Ular ham polni gliantsiya qilingan. Eshikdagi ruchkalari nikkel elementlari bo'ladi, hammasi gliantsiya qilingan. Dugalari qora etilgan, antenna o'rnatilgan. Xo'p. Trekker yozuvi qora etilgan. Chevrolet emblema. Turbo Premier yozuvlar hammasi qora etib berilgan. Xudo xolosa Black Edition mana shu komplekt. Orqasidan ham stanno yubkasi bo'ladi, u ham qora etib qo'yilgan. Undan tashqari orqa qalampir o'rnatilgan. Buni patparnik yonib turibdi. Tormozni bosdi, yana ham yarqilashadi. Power up'nikda mana bunaqa aranjiy yuguradi. Uch o'tirgan holatini ham ko'rdingiz. Uch rejimda ishlaydi, original, bunga ham garantiya berildi. Undan tashqari tonirovka qurilgan orqa Laboy, Fortuna yonlari bilan 100% armalan plyonkalarimizdan tonirovka qilingan. Black Edition parok o'rnatilgan, odamni ko'taradi, bemalol chiqsa bo'ladi. Abmanka emas, naravanni parok o'rnatib berilgan. Xo'p. Bu avtomobilni tashqi qismida qilingan ishlarni aytib o'tdik. Polirovka, keramika, brana plyonka, polni usti Black Edition qilingan, ablisovka taqilgan, parok o'rnatilgan, qalampir o'rnatilgan, tonirovka urib berilgan salon qismida. Endi salon qismida qilingan ishlari. Laminatsiya qilingan. Video registrator, antennalar o'rnatilgan, poliklar solingan 7-da. Xo'p, eng katta ishi salonda bu avtomobilimizni shuma izolyatsiya qilingan. Polni shumka qilingan, shuma izolyatsiya uchun komfort mahsulotlaridan foydalanilgan. Komfort premium mahsulotlaridan, premium klassi shuma izolyatsiya qilingan. O'qani maza qilib ovozsiz haydaydi bu avtomobil inshaalloh. Xo'p, avtomobil tayyor holatda. Salon qismida qilingan ishlarni aytdik. Lenovo registrator, radar, shumka qilingan, avtozapusk qilingan, poliklar solingan. Mayda ishlari bor. Malibu signal o'rnatilgan, orqaga prizgavikli polni o'rnatib qo'yilgan holatda turibdi. Xo'p, avtozapuskni tekshirib beramiz va videoga yakun yasaymiz. Xo'p, avtomobilni o'chiramiz, polni hammasi o'chganidan keyin. Xo'p, yopishkini yopamiz birinchi, mana yopamiz. Keyin yopish knopkani 1, 2, 3 marta bosamiz. Avtomobil signal berib tasdiqlayapti, komandalar o'qiyapti. Xo'p, zavod bo'ldi. Yengil pappa signal berib qo'ydi zavod bo'lganidan keyin. Avariyankasi ham yonib o'chadi. 10 minut zavod bo'lib turadi, avtozapusk. Original bloklar o'rnatilgan, programma orqali qilinmaydi. O'chirish uchun ochish 2 marta bossak ham o'chadi, yopish 3 marta bossak ham yana mana 1 2 3 avariyanka o'chib yonadi, yonmadi. O'chib, xullas avtomobil o'chdi. Kimga qiziq bo'lsa, kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Mana shu primerni 2200 dollar ichida qilingan ishlar. Polni keramika, brana plyonka, shuma izolyatsiya, Black Edition, qalampir, parok, avtozapusk, registrator, radar. Xudo xolosa anchagina ish qilingan. Adil narxlari qiziq bo'lsa, telefon orqali ma'lumot olsanglar bo'ladi. MaxTuning kuzatishda davom etinglar, bizdan uzoqlashmanglar. E'tibor uchun kattakon rahmat.